Tiling chiqib qoptimi, a? Qani, tilingni chiqarginchi bu yoqqa. Assalomu alaykum, xudo xola. Voy voy, tog'ang kelib qoptilar. Qara, bor, ko'rish, ko'rish, ko'rish. Assalomu Qani, alaykum, uyga tog'a. kiringlar. Alaykum assalom. Keling, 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 xush kelibsiz. Yig'ladingmi, Sevgi? Yo'q, ko'zim Ha, uyga shamollab kiraylik, qolibdi, uyga. tog'a. Keling. Shunga ko'zim yoshlandi biroz. Opangnikiga boruvdim. Ketib qolsam. Ha, ichkariga kiring. Ayo, rahmat. Men birovga keluvdim. Man buni olib qo'y bu jiyanimga. Ovora bo'lib shuncha kasha olib kelibsiz-da. Ovorasi yo'q, o'ylama. Mayli, xudo xola, menga ruxsat. Ha, sovuqda nima qilarsan? Ichkariga Mayli, bora kiraylik. qolay. Opamni ko'rgandek bo'laman, jiyanimni ko'rsam. Xuddi opamga o'xshaydi. Ha, to'ppa to'g'ri, albatta, albatta. Xudo xola, Kiring, kiring. mayli, men bora qolay, boshqa gal kelaman. Rahmat. Rahmat, tog'a. Jim gapirma. Jiyanimga indama. Ovora bo'libsiz, rahmat, Ovorasi tog'a. yo'q. O'ylama. Nima kamchiliging bor? Yo'q, kamchiligim yo'q, tog'a. Kamchiliging bo'lsa, menga ayt. Ha, bo'ldi, aytadi. Rahmat. Aytadi. Mayli, xudo xola. Xo'p, xo'p, mayli. Sog' Boring, bo'ling. boring, eson omon boring. Uydagilarga salom Xo'p, ayting. Xudo xola. Xo'p. Hammani so'rab qo'ying. Bo'pti, jiyan. Xo'p, Omon yaxshi bo'ling. boring, tog'a. Mayli, xudo xola, sog' bo'ling. Boringlar. Ha, salom deb qo'ying uydagilarga. Xo'p, xo'p. Yuraqa, yuraqa. Voy, yaxshi boring, yaxshi boring, xo'pmi? Xo'p. Mayli, uydagilarni so'rab qo'ying. Bu yoqqa kirib yubormak. Sevgi? Sevgi? Sen shu yerdamisan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keldingizmi? O'g'lingiz ko'rasizmi? O'g'lim? Yo'q, menga qara. Sen katta chemadanni olib, hamma kiyimlarimni sol. Ketaman. Nega? Ketishim kerak. Uzoqgami? Uzoqqa. Bizchi? Bizni tashlab ketasizmi? Qayerga ketyapsiz? Bizsiz siz nima qilamiz? Menga qara. Bo'lmasa sen ham kiyimlaringni yig'ishtir. Birga ketamiz. Ha? Hozir oyimga aytay unda. Oyimga aytmay ketamiz. Tushundingmi? Tushundingmi? Bo'la qol. Men tashqarida kutaman. Bo'l. Xo'p. Men o'shanda meni erim olib ketyapti deb xursandchiligimni cheki yo'q edi. Bola bo'lgan ekanman-da. U er bilan bir yil yashab ham ko'zim ochilmagan ekan. Qaynotam bechora, qoch. O'g'limdan o'zingni, bolangni himoya qil deb bekorga aytmagan ekanlar.